turib baho berishingiz mumkin. Salonlarning ishlarini hammasini ko'ramiz. Egalaridan keyin barcha qo'shimcha ma'lumotlarni so'rab bilaveramiz asosida. Oynalar knopka. Hop. Salat o'zida emas ekan. Audio sistema bor. Jihozlar, orqa tomonlari hammasini ko'rishingiz mumkin tepalari bilan. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Bunda krasika qanday aka? Top toza. Bu ham top toza. Buni boshiga qancha so'rayapsiz? Buni ham boshiga 3000. Hammasi 3000. Xullas sizga misol uchun boshqa turdagi mashinalar kimda qanaqa mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqib olsa sizga topib bera olasiz. Mana shunday variantga. Ko'p ham ko'p. Ko'plar shu variantga qidiradi hozir boshiga yarmini berib qolganini shunaqa qilib kelishsa bo'ladi xullas. Do'stlar, lastni so'raganlar uchun motor obyomi 1.8 lastni bilasizlar, salgina rasxodi ko'p o'sha. Shuning uchun hammasiga gaz o'rnatib taxlangan ko'rishingiz mumkin. Hozir hammasini ko'rib o'tamiz. Holatiga ko'rib baho berishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Siz yana Sardorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun ajoyib videorolik bo'ladi. Sergeli mashina bozoridan Gentra Lacetti narxlarini ko'ramiz. Albatta videomiz sizga yoqadi. Yoqsa bitta like, bitta chiroyli kommentariya bilan bizni qo'llab-quvvatlashni unutmang. Kanalimizda yangi mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Do'stlar, boshlaymiz. Gentra Lacetti narxlarini ko'ramiz. Qani ketdik. Do'stlar, Lacetti so'raganlar uchun Lacetti 2011-yilda ishlab chiqarilgan motor obyomi 1.8, bilasizlar o'zlaring. Xo'p, balonlarning holatini ko'rishingiz mumkin. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Salonlarning ishlarini hammasini ko'ramiz. Egalaridan keyin barcha qo'shimcha ma'lumotlarni so'rab bilaveramiz asosida. Oynalar knopka. Hop. Salat o'zida emas ekan. Audio sistema bor. Jihozlar, orqa tomonlari hammasini ko'rishingiz mumkin tepalari bilan. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Hammasi zo'r. Hozir xo'p, yurganini ko'ramiz. Yurgani 144 000 km ekan. 144 000 yurgan, orqa tomondan hammasini ko'ramiz. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Gazmi aka bu? Gaz o'rnatilganmi? Benzindan. Benzinda. Xo'p, kraska qanday aka? Kraska. Xo'p. Kraska qanday ekan aka bunda? Kirlioda bor. Kapotda. Benzinda ekan mashina? Na. Narxini qancha so'rayapsiz hozir? 7800. Kam bor, kelishtirsa bo'ladimi? Pulini faqat naqd bo'lish kerakmi aka? Faqat naqd, boshqa iloji yo'q-a? Do'stlar, ko'ringlar, telefon nomeringizni aytavering. 97744 9574. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Lastni 1.8 benzinda olib, agar benzin sal og'irlik qilsa, shunday metrni o'rnatib haydashingiz mumkin. Narxlar yana kelishtirib beriladi. Marhamat, ekranda nomerlar aloqaga chiqib savdolashingiz mumkin. Marhamat do'stlar. Do'stlar, Gentra so'raganlar uchun 2016-yilda ishlab chiqarilgan Gentra bilan davom etamiz. Balonlarning holatini ko'rishingiz mumkin. Hozir salonlarning holatini hammasini ko'ramiz. Xo'p, salonlari oynali knopka. Ko'rishingiz mumkin, bu avtomat garovka ekan. Ko'rib turibsiz, audio sistema bor. Xo'p, 3000 probegida, orqa tomonlari hammasini ko'rib turibsizlar. Holatiga ko'rib baho berishingiz mumkin. Hozir mashina yonib turibdi. Hozir egasidan yana qo'shimcha ma'lumotlarni olaveramiz asosida. Xo'p. Bu ham benzindami aka? Benzindan bu ham, benzinda. Gaz umuman o'rnatilmagan. Bunda krasika qanday aka? Top toza. Bu ham top toza. Buni boshiga qancha so'rayapsiz? Buni ham boshiga 3000. Hammasi 3000. Xullas, sizga misol uchun boshqa turdagi mashinalar kimda qanaqa mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqib olsa sizga topib bera olasiz. Mana shunday variantga. Ko'p ham ko'p. Ko'plar shu variantga qidiradi hozir boshiga yarmini berib qolganini shunaqa qilib. Kelishsa bo'ladi xullas. 94li 668 2200. Akamizga aloqaga chiqasizlar, sizni hal qilib berishadi. Marhamat do'stlar. Do'stlar, lastni so'raganlar uchun motor obyomi 1.8 lastni bilasizlar, salgina rasxodi ko'p o'sha. Shuning uchun hammasiga gaz o'rnatib taxlangan ko'rishingiz mumkin. Hozir hammasini ko'rib o'tamiz. Holatiga ko'rib baho berishingiz mumkin. 2900 degizmi? Xo'p.
Balonlar, balonlarını kolay. Yili 2013 yılda işlep çıkarılgen iken, hop, salonlarını kolatını kuramız. İçler hamas knopka, hop, barlar bor, hamasını kurubut uğramız. Hop, hamasını kuramız, hop, içleri, orka tomonlari yurganini ko'ramiz. Yo'q, bo'lmadi. Hozir egasidan hammasini so'raymiz. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Mashinaga uzoqdan salonni holatini ko'rib bahosini beraverasizlar. Yurgani qanchaga aka buni? Yurgani? 40 ming. 40 ming yurgan. Xo'p, gaz bormi unda? Yo'q. Benzinda ya? Benzin. Mexanika. Kraska qanday bunda aka? Kraska toza. Buni boshiga qancha so'rayapmiz pulni? Boshiga 3000. Qani 9000. 3000? Ha, 9000 qolganini bo'lib berishadi. Bo'lib berishadi. Telefon nomeringiz 94668-2200. Hurmatli obunachilar, qiziqadiganlar bo'lsa, lastni ko'rib olishingiz mumkin. Marhamat. 2015 yıl avtomat korobkadagi jentrani ko'rib o'tamiz. Holatiga ko'rib bahosini berishingiz mumkin. Balonlarini holati, xo'p, salonlarini holatini ko'rib qo'yaveramiz. Xo'p, hammasi o'yinli knopkalik. Ichlari barlar bor, sidinaga jihozlar bor, magnitofon, orqa tomonlari hammasini ko'raveramiz. Kushkan ovoz. Xo'p, hozir prezi 14 ming probeg degan, ko'rishingiz mumkin. Avtomat korobka jentra. Hozir egasidan barcha qo'shimcha ma'lumotlarini olamiz. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Hozir uzoqdan holatni ham ko'rishingiz mumkin. Xuddi shunday holatda do'stlar. Ajoyib. Kraska qanday ekan aka bunda? Tozamidi? Kraskalar toza. Kraska toza. Buni boshiga qancha so'rayapsiz narxini? Boshiga 2000. 3000 qolganini kelish. Qolgan nastr tizimasiga deb o'tishlari 10.5 mingdan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 7.5 ga qoladi, 500 dollardan olmoqchi. Bo'ldi, telefon nomeringiz 90 94 688 2200. Marhamat do'stlar, ko'ringlar. Ma'qul kelsa, akamizga aloqaga chiqib olasizlar.